Bo'lsangiz. Bemorimiz hozir L4 L5 sohasi to'liq dekompressiya ipsilateral kontralateral bo'ldi. Keyin L3 L4 sohasiga tushib turib chap tomonlama pol dekompressiya qilindi. Grijani polni kuydirib tashladi. Operatsiyamiz tugadi. Kichkinagina 3 ta teshim orqali qilindi operatsiya. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Men oftalmolog shifokor Kozimjon Qildiraliyev. Sizlarga mamnuniyat bilan shuni ma'lum qilamanki, biz Moderna ko'p tarmoqli klinikasida o'z faoliyatimizni boshladik. Klinikamiz zamonaviy standartlarga javob beradigan eng so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan. Ko'z salomatligiga oid barcha kasalliklarni aniqlash va ishonchli tashxis qo'yish imkoniyatiga egamiz. Agar sizning ko'zingizda qandaydir bir muammolar, noqulayliklar va savollar bo'ladigan bo'lsa, bizning klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin. Klinikamizga tashrif buyurgan har bir bemor bilan individual shug'ullanamiz, to'g'ri tashxis qo'yamiz va sifatli davo muolajalarni olib boramiz. Dunyoga tiniqroq nigoh bilan qarang. Ko'zingizni asrang. Sog'lig'ingizni qadrlang. Yildan beri lecheniya olaman dedingiz. 2 yilda bir lecheniya olaman. Shu bahor payt qo'zigan payt olaman. Bitta yurib ko'rsatilgan, kuchayadimi oxir? Og'riq hozir o'smani boshlari bo'lgan. Oyoqdan belgacha ketyapti. Hozir og'riq. Bu tomonga ham yurib. Chap oyoq уже ishlamayapti-da. O'ng oyoq. Nima bu o'li bo'ldi, sezish nimasi? Уже sezmayapti hozir. Mana unga ko'tdi. O'ng oyoq hozir. O'ng oyoq beryapti, beryapti. Chap уже umuman sezmayapti. O'ng ham og'rishni boshladi. O'ng oyoq o'rishni boshladi. Bunda ham o'riq bor. Bo'ldi, Xudo xolasa bunga operatsiya qilamiz. Ertaga natijasini ko'rasiz inshaalloh. Alloh shifo bersin. Hurmatli Bag'dod ahli, Bag'dod madahi, bugun mana Moderna klinikasida bemorimizni L4 L5 sohasidagi grijasi operatsiya qilindi. Operatsiya biportal endoskopik usulda, ya'ni ko'rib turganingizdek bu yerda bir barmoq tirnoqdan kichkina bo'lgan teshim orqali endoskop va bir tirnoqchalik bo'lgan kesim orqali grija olinadigan, ishlaydigan port qilib turib ikkita portdan qilindi. Operatsiyamiz juda ham yaxshi tugadi. Grijani olib tashladik, hammasi nervlar bo'shatildi. Biz jamoamiz, ya'ni O'zbekistonda bu metodikani birinchi bo'lib qo'llagan endoskopistlar hisoblanamiz, biportalniy endoskopiya usulini va hozirgi kunda Farg'ona viloyati Bag'dod tuman ko'p tarmoqli Moderna klinikasida ham bu usulni qo'llab boshladik. Assalomu alaykum. Bahromjon aka, o'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Rahmat. Kecha mana biportalniy endoskopiyskiy grijani udaleniya qilib Bahromjon akamni operatsiya qilishdi. Toshkentdan kelgan doktorlarimiz mana уже bugun oyoqda o'zlari erkin yurishlari mumkin. Og'riqlar bormi? Yo'q, og'riqlar yaxshi hozir. Juda yaxshi. O'zingiz yaxshi erkin his qilyapsiz-a? Yaxshi hozir. Bellarda oyoqlaringizda og'riq yo'q. Yo'q, hozir yo'q. Juda ham yaxshi. Qanday taassurotdasiz endi? Yaxshi. Yaxshi. O'zingiz erkin his qilyapti, yaxshi. Kecha rahmat mana doktorlarga. Kecha vaksinatsiya deganman. Endi sizga yaxshi kerak edi, tasavvur xudo xolasa. Ha, juda ham yaxshi. Kerak bo'lmasdi. Juda ham yaxshi. Mana shunday operatsiyalarimiz Bag'dod tumani Moderna ko'p tarmoqli klinikasi amalga oshirmoqda. Maxsus Toshkentdan kelgan doktorlarimiz, xirurglarimiz yordamida tashrif buyurib, xizmatlardan foydalanishlari mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.
Mana bemorimizda chap yuragi lahanga qismida 1 cm tosh bilan kelgan. Hozir mana perkuntarli nefrotda kirishchi operatsiyasi bajaryapmiz. Mana hozir toshga yetib keldik. Toshimizni chiqaryapmiz buni. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bizning Madirna klinikamizda navbatdagi jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli yakunlandi. Bemorimizda chap yurak lahanka qismida 1 cm tosh bor edi. Bugungi operatsiyada shu toshni muvaffaqiyatli ravishda olib tashladik. Operatsiya perkutarni usulda minimal shikastlanish bilan o'tkazildi. Hozirda bemor uyg'onmoqda, uning holati barqaror. Og'riqlaringiz yo'q bo'ldimi? Og'riqlarim yo'q Maza bo'ldi. qildingizmi? Maza qildim. Operatsiyani ikkitasiga yo'q bo'ldi. Rosa qiynaldim amaliyot. Bitta yurib ko'rsatib bering. Avval yurolmay turuvdingiz, a? Bemalol yurganda. Og'riqlar yo'q, yo'q, og'riqlar umuman yo'q. Bemorimizda elto'r ildiz sohasida chap tomonlama grijja chiqqan edi va chap nerv shoxini chiquvchi nerv shoxlarini ezib yotgan edi. Kecha operatsiya qilganimizdan keyin holatlari juda ham yaxshi, uyga chiqib ketyaptilar. Men anchadan beri oyog'imda og'rig'i bilan kasallanib yurdim. Dumg'azada ham bor deyishib, kechroq tuzuk bo'ladi deyishdi. Men kechroq tuzuk bo'lar ekanman deb yuraverdim, keyin mashqlarni ham qildim. Maderna klinikasida yaxshi bo'ldi. O'zimizni yonimizda ekan, biz aniqlab desak ekanda. Alloh shifo bersin.